Qızımның xatirasiga ko'chirilgan she'rlardan Yurak so'zim, Roza Said. Mən berib Parijga, Anjan Arabga. Erişay hər qancha boyliq sharafga. Yanılı jismimda Uyg'urning qini. Qiblamni ruslayman yurtum tarafga. Ehtimal yot elda nesibam qoltis. Qo'limni uzatsam yetkay palakka. Ehtimal bulg'ayman shohlarga kuyib. Beshimni qo'yurman mamuq bilakka. Bularning hech qaysi yetkazmas meni. Zarricha shodlikqa, maqsad talabga. Tug'ilgan yerimning quchqi jannat. Taş alsam aylanar durga sadabga. Xalqimning himati, qalqinim mangu. Parvishi yorqilg'ay axloq adabga. Kulkammu, yig'ammu el yurtqa toliq. Nomustur vijdonni tegishmak nafga. Naqil shu, süt bermiş chilaklab qala. Köşeki yetmeyen tüttal halabga. İnsanның qimmati lavzi halallik. Bir talaylab urdum, turmasam gapga. Ey xalqim, tug'ilgan o'sgan makonim, duchor qil la'natga, qahru g'azabga. Qiblamsan, yorimsan, sensiz nemam bor. Ketidi pok vijdon bunu demekka.